Jizzax viloyati Zafarobod tumanining Uzun mahallasida yashovchi er-xotin o'rtasidagi navbatdagi tortishuv doka ro'mol qurishi bilan tugallamadi. Afsuski, xonadon sohibining o'limi bilan yakun topdi. Aniqrog'i ayol eriga pichoq bilan jarohat yetkazdi. Jabrlanuvchi esa ko'rsatilgan tibbiy muolajalarga qaramasdan shifoxonaning jonlantirish bo'limida vafot etdi. Voqea tafsilotlari bilan hozirgi lavhamizda tanishasiz. Oila jamiyatning asosiy bo'g'ini, ushbu muqaddas qo'rg'onning tinchligi va osoyishtaligi er va xotinning bir-birlariga mehr-muhabbati hamda aqlligiga bog'liq. Zero turmush qiyinchiliklari va og'irliklarini bamaslahat, oqillik bilan hal etish, suyanch bo'lish, totuvlik va farovonlikni, ijtimoiy muhit barqarorligini ta'minlaydi. Biroq arzimagan masalalardagi tortishuvlar jarayondagi bepisandlik, hurmatsizlik oilaning parokanda bo'lishiga olib keladi. Zafarobod tumanidagi bir oilada yuz bergan hodisa bunga yaqqol misol desak xato bo'lmaydi. Xususan tumanning Uzun qishloq fuqarolar yig'indagi xonadonlarning birida vaqtincha yashayotgan er-xotin o'zaro gap talashib tortishib qolgan. Joriy yilning 22-iyun kuni soat taxminan 21:00 larda yuz bergan oilaviy janjalda 50 yoshli ayol jahl ustida oshxona pichog'ini o'zi bilan birga istiqomat qilayotgan turmush o'rtog'ining qorin qismiga bir marotaba urgan. Oqibatda jabrlanuvchi hayot uchun xavfli bo'lgan og'ir tan jarohati bilan tuman tibbiyot birlashmasining jonlantirish bo'limiga yotqizilgan va ko'rsatilgan tibbiy muolajalarga qaramasdan 10 kundan so'ng vafot etgan. Qayd etish joiz gumonlanuvchi avval ham qonunni buzganligi uchun jazolangan. Biroq bundan xulosa chiqarmasdan takror jinoyatga qo'l urdi. Holat yuzasidan qo'zg'atilgan jinoyat ishi doirasida qonun buzarlik uchun jazo muqarrarligi ta'minlanadi. Ammo bir kishining o'limiga sabab bo'lgan mazkur hodisa esa barchamizni ogoh va hushyor bo'lishga undashi darkor. Shu o'rinda har qanday vaziyat va holatda ham kishi vazmin bo'lishi, mulohaza va aql bilan ish ko'rishi kerakligini eslatib o'tmoqchimiz.